Rasul akram sallallohu alayhi vasallamni yahudi qo'shnilari bor edi. Ana o'sha yahudi qo'shnilari yigit betob bo'lib qolganda ana o'sha yahudini ziyorat qilib chiqdilar. Ko'rganda chiqdilar kasal bo'lganda. Va u o'lim holati yaqinlashib turgan bir payt edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga shahodat kalimasini keltirishlikni taklif qildilar. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu iymon keltirgan dedilar. Boyigi o'lim to'shagida yotgan yahudi yigit otasiga mundo ishora qilib qaradi, otasi Abul Qosim aytganini qilgin dedi. Unga ergashgan dedi. O'sha joyda shahodat kalimasini keltirdida va o'sha joyda omonatni topshirdi, jon taslim qildi. Payg'ambar alayhissalom u xonadondan xursand bo'lib chiqib keldilar. Sababi so'ralganda qo'shnilarimdan biri iymonga musharraf bo'lib omonatni topshirdi dedilar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni tutgan yo'llari betob bo'lib qolganda yahudi bo'lsa ham uni ziyorat qildilar va uni hidoyatiga sabab bo'lib qoldilar. Yana bundan ko'rinadigan narsaki, o'sha betob bo'lib qolgan odamni qo'ni-qo'shnini ziyorat qilishga kelganda yaxshilikni niyat qilib, xayrni, savobni niyat qilib kirishlik kerak bo'lar ekan.